Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Sahifamizga xush kelibsiz. Biz avvalgi darsimizda funksiyalar mavzusiga yakun yasadik. Bugun bir bonus sifatida aynan mana shu Pythonga tegishli bo'lgan nomsiz funksiya, ya'ni lambda funksiyasi to'g'risida gaplashamiz va shuningdek ba'zi bir foydali funksiyalarni ko'rib chiqamiz. Birinchi navbatda biz Pythonda o'ziga xos bo'lgan xususiyatlardan biri bu nomsiz funksiyalar yaratishni ko'ramiz. Ya'ni bu funksiyalar nomsiz deyilishiga sabab u funksiyalarning nomi yo'q. Bu funksiyalarni yaratishda biz lambda kaliti o'zidan foydalanamiz. Ya'ni agar oddiy funksiyalar esingizda bo'lsa, mana bunday qilib, demak, def degan operator yordamida, ana undan keyin funksiyaga nom berib, qavsning ichida qandaydir bir argument berib, keyin esa pastda return yordamida bir qandaydir bir ifodani qaytarayotgan edik. Mana bu bizni, demak, o'sha standart funksiyamiz. Funksiyalarni yaratishda biz mana shunday demak, formatdan foydalanib kelayotgan edik. Endi lambda funksiyalarini yaratishda esa biz nima qilamiz? Lambda deymiz. Endi kalit so'z mana bu def ning o'rniga lambda bo'ldi. Ana undan keyin argument deymiz va ifoda. Lambda funksiyasida faqatgina bitta ifoda bo'lishi mumkin. Ya'ni agar esingizda bo'lsa, mana bu funksiyani ichida biz istalgancha turli xil hisob-kitoblar qilishimiz mumkin edi. Demak, mana bu funksiya, deylik, mana bunday ko'rinishdagi funksiya istalgancha uzunlikda bo'lishi mumkin. Lekin lambda funksiyasida faqatgina o'sha badanida bir qator bo'ladi va bitta ifoda bo'ladi. Mana shu ifodaning qiymatini, demak, funksiya o'z-o'zidan tashqariga qaytaradi. Bu yerda return degan kalit so'z, mana bu return, demak, lambdan ichida shart emas. Demak, bitta ifoda bo'ladi, lekin argumentlar soni chegaralanmagan. Ya'ni bu yerda misol uchun argument 1 bo'lishi mumkin, undan keyin argument 2 bo'lishi mumkin va hokazo. Demak, mana bu ifoda ham deylik, misol uchun barobar argument 1 qo'shuv argument 2 va hokazo ko'rinishda bo'lishi mumkin. Tushunarli bo'lish uchun keling mana birorta lambda funksiya yarataylik. Mana bu yerda ko'ryapsiz, biz uzunlik barobar dedikda, mana biz aylanani uzunligini hisoblaydigan funksiya yasamoqchimiz. Demak, mana lambda deb yozdik. Bu lambda funksiyamiz ikkita argument qabul qiladi. Birinchisi pi, ikkinchisi demak r. Bu r o'sha aylananing radiusi. Va bu qaytaradigan ifoda, demak, 2 ko'paytirilgan pi ko'paytirilgan r ning qiymatini qaytaradi. Bu, demak, o'sha aylananing uzunligini hisoblaydigan funksiya. Keling, mana shu funksiyadan foydalanamiz. Qanday qilib foydalanamiz? Biz mana bu yerda funksiyani bu nomi emas, lekin bu identifikator deyiladi. Demak, mana shu funksiyaga murojaat qilish uchun mana biz ana bu uzunlik degan identifikatordan foydalanyapmiz. Demak, bu ikkita qiymat berishimiz kerak buning ichida. Birinchisi o'sha pi ning qiymati. Pi ning qiymatini biz mana bu, demak, o'sha Pythondagi mass degan modulni ichidan oldik. Mass pi dedik va undan keyin radiusini 10 ga teng dedik. Ana endi men bu funksiyani bajarsam, o'ng tarafda ko'rib turibsiz, mana 62.83 deb mana shu, demak, qiymat chiqib keldi. Yana bitta misol ko'raylik. Lambdaga mana bu quyidagi misol. Bu yerda biz, demak, endi berilgan sonning ikkita son beryapti. Beryapmiz, demak, x va y deyapmizda. Mana bu x ning, demak, y-inchi darajasini hisoblaydigan funksiya yozyapmiz. Mana bu yerda ham bunga biz identifikator, demak, kvadrat deb berdik va undan keyin mana shu kvadrat yordamida bu mana bu lambda funksiyaga murojaat qildik. Bu yerda biz, demak, 3 ning 2-chi darajasi, ya'ni 3 ning kvadratini hisoblamoqchimiz. Xo'p, endi nima qilamiz? Yana shu funksiyani chaqiraylik yana bir bor. Mana bunday qilib bajaraylik. Mana ko'rib turibsiz, 3 ning kvadrati, demak, 9 ga teng bo'lib chiqib keldi. Endi siz so'rashingiz mumkin. Hozirgina siz bu lambda nomsiz funksiya deb aytdingiz, lekin nima uchun bu yerda siz nom berdingiz? Mana bu yerda mana nom orqali murojaat qilyapsiz-ku, nima uchun bu lambda nomsiz deb ataladi deb so'rashingiz mumkin. Tushunarli bo'lish uchun aslida lambda qayerda ishlatilishini oldin ko'raylik. Ana shunda biz bu lambda funksiyaning vazifasini, demak, yaxshiroq tushunamiz. Pastda keling bitta misol ko'ramiz. Mana bu yerda biz bitta daraja degan funksiya yaratyapmiz. Demak, daraja degan funksiyamiz bitta qiymat qabul qiladi. Qandaydir bitta qiymat qabul qiladi. Ana endi qarang, buni ichida, bu darajani ichida biz return deyapmizda, endi lambda funksiya qaytaryapmiz. Lambda funksiyamiz nima qiladi? Mana bu, demak, x qiymatini oladida, bu yerda x qiymat, e'tibor bering, hech qayerda berilmagan. Bu hozircha noma'lum qiymat. Biz faqatgina bu funksiyaga n ning qiymatini beryapmiz. Demak, qayerdandir mana shu x qiymatini oladi bu lambda funksiya. Ana undan keyin, demak, mana shu x ni n-inchi darajaga oshiradi. Mana bu foydalanuvchi uzatgan n-inchi darajaga oshiradi. Xo'p, keling mana shuni bir o'zini bajarib ko'ramiz hozir. Mana bajarib ko'ramizda daraja degan funksiyani chaqiramiz. Daraja deymizda 3 desak, e'tibor bering, nima qaytadi? E'tibor bersangiz, bu bizga lambda degan o'sha qandaydir bir obyekt qaytaryapti. Demak, lambda degan funksiya qaytaryapti. Ko'rib turibsiz. Xo'p, endi biz bu funksiyadan qanday qilib foydalanamiz?
bu funksiyamız hozir mana bu daraja degan funksiyamız funksiya yasaydigan funksiya bo'ldi. Ana endi bundan foydalanish uchun mana bu yerda aytib bering, men misol uchun kvadrat hisoblaydigan funksiya yasamoqchiman. Endi men bu kvadrat dedim, daraja degan mana bu funksiyani chaqiryapman-da, ichiga 2 ni qiymatini berdim. Endi mana bu kvadrat degan funksiyamiz istalgan sonning kvadratini hisoblaydigan funksiyaga aylanib qoldi. Tushunarli bo'lish uchun o'ng tarafda aytib bering, mana bu hozir men kvadratni chaqiraman endi. Kvadrat deyman-da. Mana kvadrat deb, misol uchun 3 desam 9 degan javob chiqdi. Yoki kvadrat deyman-da 4 desam 16, 5 desam 25. Demak, mana bu demak kvadrat degan funksiyamiz endi qanday qilib yasadik biz bunu? Mana bu daraja degan funksiya yordamida yasab oldik. Endi bu daraja degan funksiyamizdan biz sonlarni istalgan darajasini hisoblaydigan bir funksiya yasashimiz mumkin. Mana bu yerda endi aytib bering, men kub degan funksiya yasayapman. Qanday qilib? Yana shu daraja degan funksiyani chaqiryapman-da, bu safar endi mana bu n o'rniga, mana bu n ning qiymatini o'rniga 3 ni beryapman. Endi masalan bu kodni bajaradigan bo'lsam, pastda mana kub deyman-da, masalan 2 ning kubi desam, 2 ning kubi desam 8 chiqadi, yoki masalan yana kub deb, misol uchun 5 ning kubi desam, mana 125 chiqadi. Shunday qilib, endi biz demak, mana bu daraja degan funksiya yordamida boshqa funksiyalarni yasaydigan funksiya yasadik. Mana bu kodimizni bajarib ko'rishimiz mumkin. Mana bunday qilib bajarsak, mana 3 ning kvadrati 9 ga, kubi esa 27 ga teng degan xabar chiqib keldi. Demak, lambda funksiyasidan boshqa funksiyalarni ichida foydalanish juda qulay ekan. Ikkinchi qulayligini ko'ramiz lambda funksiyalarini. Ikkinchi qulayligi bu Pythonda shunday funksiyalar bor, bu funksiyalar odatda argument sifatida boshqa funksiyani qabul qilib oladi. Ana shu boshqa funksiyani qabul qilib oladi-da, keyin yana qandaydir bir qiymat qaytaradi. Mana shunday funksiyalardan biri bu map funksiyasi. Keling, hozir boshlanishiga men o'sha map funksiyasi bilan sizlarni tanishtiraman. Xo'p, map funksiyasi qanday ishlaydi? Tushunarli bo'lish uchun. Avvalo men demak mana bu mass degan o'sha avvalgi modulimizning ichidan sqrt, sqrt bu esingizda bo'lsa, sonning ildizini hisoblaydi, ya'ni kvadrat ildizini hisoblaydigan funksiya. Demak sqrt nima? Kvadrat ildiz hisoblaydigan funksiya. Xo'p, nima qilyapmiz? Boshda biz mana bu sonlar degan bir ro'yxat tuzib olyapman. Bu ro'yxatimning ichida demak range funksiyasi yordamida 0 dan 10 gacha bo'lgan sonlarni ro'yxatini yasab oldim. Mana kodimizni bajaramiz. O'ng tarafda masalan sonlarni ko'radigan bo'lsak, mana sonlar, demak, o'sha 0 dan 10 gacha bo'lgan sonlar chiqdi. Endi biz nima qilmoqchimiz? Keling, mana shu sonlarning, mana shu ro'yxatning ichidagi hamma sonlarni ildizini hisoblaymiz. Buning uchun biz mana bu map degan funksiyadan foydalanamiz. Endi aytib bering, map funksiyamiz ikkita argument qabul qilyapti. Birinchisi sqrt degan funksiya, demak, mana bu funksiya. Mana bu esa bizni ro'yxatimiz. Demak, map funksiyasi qanday ishlaydi? Mana bu ro'yxatni oladida, mana shu ro'yxatni ichidagi har bir elementga mana bu funksiyani qo'llaydi. Demak, bizni sonlar degan ro'yxatimiz ichida 0 dan 10 gacha bo'lgan sonlar bor edi. Mana shu sonlarni oladida, endi har birta sonning ildizini hisoblab, keyin bizga bu, demak, mana bu list yordamida mana bu hisoblangan qiymatlarni biz yana qaytadan ro'yxatni ichiga yuklab olyapmiz. Odatda mana bu map funksiyasining o'zi ro'yxat qaytarmaydi, balki obyekt qaytaradi. Shuning uchun biz bu obyektni yana qaytarib list yordamida ro'yxatga o'tkazib oldik. Demak, tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Map funksiyasi, demak, bitta funksiya va qandaydir bir ro'yxat qabul qiladi. Keling, mana buni bajaramizda, mana bu ildizlar degan o'sha yangi ro'yxatni qiymatlarini ko'ramiz. Mana bajarsak, demak, mana ko'rib turasiz, mana bu endi ildizlar 0, 1, 1.4. Demak, bu 0 o'sha 0 ning ildizi, 1 bu 1 ning ildizi. 1.4 bu 2 ning ildizi, 1.7 bu 3 ning ildizi va hokazo. Mana bu esa demak 4 ning ildizi, 4 ning ildizi biz bilamiz 2 ga teng, yoki bo'lmasa mana bu 9 ning ildizi, 9 ning ildizi 3 ga teng. Demak map funksiyasida juda ham qulay ekan, uzun-uzun ro'yxatlarni ustida agar biz mana shuni hozir qo'lda yozishimiz kerak bo'lganida biz uzun loop yozishimizga to'g'ri kelgan bo'lar edi. Misol uchun for derdikda son in sonlar derdik. Keyin esa mana bu yerda biz misol uchun ildizlar degan bitta bo'sh ro'yxat yaratishimizga to'g'ri kelardi. Ana undan keyin buni ichida yozishimiz kerak edi. Misol uchun ildizlar append derdikda keyin sqrt demak son deb mana shunday qilib uzundan uzun funksiya yozishimizga to'g'ri kelar edi. Buni ustiga buni o'rniga biz nima qildik? Soddagina qilib mana bu map funksiyasidan foydalandik. Xo'p, yana bitta misol ko'ramiz. Demak, mana bu yerda men oddiy funksiya yozib oldim. Bu demak daraja 2 degan funksiya istalgan x sonini kvadratni qaytaradigan funksiya bo'ldi bu. Demak, bu
bitta qiymat qabul qiladi, x degan sonni qabul qiladi va o'sha sonning kvadratini qaytaradigan oddiy funksiya. Xo'p, keling mana shuni oldin bajarib ko'raylik. Bajaramizda mana bu yerda men hoz chaqiraman daraja 2 deymanda, misol uchun 3 desam, mana 3 ning kvadrati 9 bo'lib chiqib keldi. Xo'p, endi men nima qilmoqchiman? Mana shu funksiyani endi qaytarib, demak, map yordamida mana bu map yordamida endi mana bu sonlarning avvalgi yaratgan sonlarimizni endi kvadratni hisoblab chiqmoqchiman. Sonlar degan ro'yxatimizning ichida yana o'sha eslataman 0 dan 10 gacha bo'lgan sonlar bor. Daraja degan funksiyamiz esa berilgan sonning kvadratini hisoblaydi. Endi map yordamida biz mana bu ro'yxatdagi har bitta sonning 2-chi darajasini hisoblaymiz. Mana endi kodni bajarsak ko'rib turibsiz 0, 1, 4, 9, 16, 25 va hokazo bo'lib o'sha, demak, sonlar degan ro'yxatimizning ichidagi sonlarning kvadratini hisoblab chiqdik. Endi bu ko'rib turganingizdek biz bu yerda nima qildik? Avval mana bu funksiyani yaratib oldik. Bu o'zimizning funksiyamiz. Ana undan keyin mana shu funksiyani biz mana bu mapni ichiga joyladik. Aslida buni osonroq yo'li lambda yordamida edi. Ya'ni biz agar lambda funksiyasidan foydalansak, buni, demak, osongina mana bunday qilib yozishimiz mumkin. Ro'yxatni endi mana bu map funksiyamizga to'g'ri bering bu yerda. Map funksiyamizda nima qilyapmiz? Lambda degan yangi funksiya yaratyapmiz. Bu funksiyamiz, demak, bitta argument qabul qiladi, x ni, o'sha x ni qiymatini qabul qiladi va x ni, demak, x ga ko'paytiradi, ya'ni x ni kvadrati degani. X ni x ga ko'paytirish degani x ni kvadrat degani. X ning, demak, kvadratini qaytaradi. Demak, mana shu bizning funksiyamiz bo'ldi, mana. Mapni ichidagi birinchi berishimiz kerak bo'lgan funksiya, ya'ni mana bu yerda biz daraja 2 degan funksiya uzatgan edik, bu yerda esa endi mana lambda funksiyasini uzatyapmiz. Ro'yxatimiz esa o'sha, sonlar degan ro'yxat, bu yerda ham sonlar degan ro'yxat. Endi nima bo'ladi? Mana bu map funksiyasi qanday ishlaydi? Mana bu sonlar degan ro'yxatni oladi va uning har birta qiymatini mana bu lambda funksiyaga uzatadi. Lambda funksiya esa har bir qiymatni, demak, kvadratini qaytaradi. Mana bu yerda endi ko'rib turibsiz, bu funksiyamizning nomi yo'q. Shuning uchun ham bu, demak, nomsiz funksiya deb ataladi. Mana endi men bu kodni bajaradigan bo'lsam, ildizlarni o'chirib turamiz. Xo'p, kodni bajaramiz. Mana ko'rib turibsiz, o'sha har bitta sonning o'sha kvadrati chiqib keldi. Va bu usuldagi yozilgan kodimiz yuqoriga nisbatan ancha qisqa bo'ldi. Mana bu kod bilan agar mana bu kodni solishtirsak, bu bor yo'g'i bir qatorda yozilgan kod bo'ldi. Agar yana aytaman, biz bunu sikl yordamida yozganimizda edi, uzundan-uzun mana bunday sikl yozishimizga to'g'ri kelgan bo'lar edi. Ya'ni agar biz daraja yozmasdan yoki lambda funksiya yozmasdan qiladigan bo'lsak, mana bunday funksiya yozishimiz kerak bo'lar edi. Boshqa usullari ham bor. To'g'ridan-to'g'ri ro'yxatlar bilan ishlash mumkin. Biz buni keyingi darslarimizda ko'ramiz. Demak, biroz murakkabroq usullardan biri. Lekin hozir tushunarli bo'lish uchun men lambda funksiyasining ba'zi bir o'sha foydalarini ko'rsatib ketyapman. Demak, lambda funksiyasi mana bu map funksiyasining ichida foydalanilganda juda ham qulay ekan. Xo'p, yana bitta misol ko'ramiz. O'sha map uchun avval aytganimizdek, demak, o'sha lambda funksiyamizga istalgancha argument berishimiz mumkin. Bitta emas, ikkita argument ham berishimiz mumkin. Mana bu yerda qarang, men A degan bitta ro'yxat yaratdim. Ichida 4, 5, 6 sonlari bor. B degan yana bitta ro'yxat, 7, 8, 9 sonlari bor. Biz nima qilmoqchimiz? Map funksiyasi yordamida mana shu ikkita, demak, ro'yxatlarni, elementlarni bir-biriga qo'shmoqchimiz. 4 plus 7, 5 plus 8, 6 plus 9 qilmoqchimiz. Nima qildik? Mapni ichida, demak, yangi lambda degan funksiya yaratdik. Bu funksiyamiz ikkita qiymat qabul qiladi. X va Y ning qiymatlarini qabul qiladi va undan keyin X plus Y ni qaytaradi. Endi bizning qiymatlarimiz nima bo'ldi? X ning o'rniga biz A ni qo'yapmiz, mana bu A ni qo'yapmiz. Y ning o'rniga esa mana bu B ni qo'yapmiz. Esingizda bo'lsa, endi mana bunday ko'rinishda berganimizda bu ro'yxatni ichidagi har bir elementni mana shunday, demak, lambda yordamida X plus Y qilib qaytaradi. Mana endi natijani pastda ko'rishimiz mumkin. Kodni bajarsak, o'ng tarafda 11, 13, 15 degan sonlar chiqib keldi. Demak, bu 4 plus 7 5 plus 8, 6 plus 9 qilib mana shu natijani oldik. Yana bitta misol ko'raylik. Qayerda, demak, mana bu lambda funksiyalardan foydalanish mumkin? Keling, mana bu misolni ko'ramiz hozir. Bu yerda endi men nima qilmoqchiman? Yana bitta yangi funksiya bilan tanishamiz. O'sha Pythondagi foydali funksiyalardan biri. Demak, bu funksiya, demak, filter deb ataladigan funksiya. Keling, boshlanishiga oddiy dastur tuzmoqchimiz. Demak, dasturimizning mohiyatini tushuntiraman. Biz nima qilmoqchimiz? Mana bizda sonlar bor. Sonlar degan ro'yxat. Endi men sonlar degan ro'yxatni ichida nima qilmoqchiman? 10 ta tasodifiy sonlarni ro'yxatini olmoqchiman. Tasodifiy sonlarni ro'yxati, demak, mana bu, demak, 0 dan
100 bo'lgan sonlarni ichidan olamiz. Demak, 0 dan 100 gacha bo'lgan sonlarni ichidan 10 ta tasodifiy sonni tanlab olmoqchimiz. Qanday qilib? Mana bu sample funksiyasi yordamida. Bu sample funksiyasi esa mana bu random degan modulni ichida edi. Biz bu bilan avvalgi darsimizda tanishdik. Xo'p, boshlanishiga keling, mana shu sonlarni ro'yxatini o'ng tarafda ko'raylik. Kodni bajarsak, mana tasodifiy 10 ta son chiqib keldi. 58, 49, 17 va hokazo. 0 dan 100 gacha bo'lgan oraliqdagi 10 ta tasodifiy son. Endi biz mana bu yerda bitta funksiya yaratdik. Bu funksiyamiz berilgan sonning juft yoki to'qligini tekshiradi. Demak, juftmi degan funksiya. Va juftmi funksiyasi odatda mana ko'rib turasiz, bu yerda biz return yordamida nima qildik? Berilgan sonni qoldig'ini hisoblayapmiz. Agar qoldig'i 0 bo'lsa, bu son demak juft son bo'ladi. Tushunarli bo'ldi? Misol uchun 4 juft son. 4/2 desak, odatda 0 chiqadi. Yoki bo'lmasa 6 ham juft son. 6/ bu bo'lu emas, demak bu modul 2 operatori ishlatsak mana 0 chiqadi. Demak mana bu belgi yordamida bu modul esingizda bo'lsa modul 2 operator edi. Biz sonning qoldig'ini topishimiz mumkin. Sonning qoldig'i 0 bo'lsa, demak bu juft son bo'ladi. Agar biz bu yerda to'q son yozadigan bo'lsak, mana ko'rib turibsiz, demak qoldiq misol uchun bu yerda 1 ga teng bo'ldi yoki bo'lmasa bunday qilib deylik, masalan 7 deydigan bo'lsak, qoldiq 3 ga teng bo'ldi va hokazo. Endi bu funksiyamiz e'tibor bering, mantiqiy qiymat qaytaradi. Bu yerda biz nima deyapmiz? X ni o'sha qoldig'ini hisoblayapmizmi, 0 ga tengmi deb so'rayapmiz. 0 ga tengmi deb so'raganimizda, mana buni taqqoslash operatoridan foydalanganimizda, bu odatda mantiqiy qiymat, ya'ni true yoki false qiymatlarni qaytaradi. Shuning uchun mana bu juftmi funksiyamiz, mana foydalanadigan bo'lsak, keling ko'raylik, mana juftmi deymizda, ichiga 4 ni bersak, true qaytaryapti, ya'ni true degani ha, bu juft degani. Yoki bo'lmasam yarim marta juftmi deb turib 5 ni qiymatini uzatsak false deyapti, ya'ni bu son berilgan son juft emas deyapti. Nima uchun biz bunday qildik? Biz hozir sizlarni filter degan yangi funksiya bilan tanishtirmoqchimiz. Demak, mana bu filter degan funksiya. Filter degan funksiya xuddi map funksiyasiga o'xshab, bitta funksiya va ro'yxat qabul qiladi. Bu yerda nima bo'ladi? Endi mana bu ro'yxatni ichidan mana bu funksiya yordamida ma'lum bir sonlarni saralab oladi. Ma'lum bir qiymatlarni saralab oladi. Demak, filter degani saralash degani. Esingizda bo'lsa, misol uchun o'zbek tilida ham demak, filter deganimizda biz nimalarni filtrdan o'tkazamiz, nimadir filtrdan o'tmasdan qolib ketadi. Demak, maqsadimiz nima? Mana bu sonlarning ichidan, bu sonlar esingizda bo'lsa, biz mana sonlarni chiqaraylik bu yerga. Sonlar bu o'sha 10 ta tasodifiy son edi. Biz mana shu sonlarni ichidan juftlarni ajratib olmoqchimiz. Faqatgina juft sonlarni ajratib olmoqchimiz. Demak, filter funksiyamiz mana bu juftmi funksiyasi yordamida demak, juft sonlarni ajratib oladi. Keling bajaraylik mana shu kodimizni. Bu yerda bajaramiz. Endi juft sonlarni ko'radigan bo'lsak, mana juft sonlar deylik. Mana 58, 26 va hokazo juft sonlar chiqib keldi. Mana bu bizning asl ro'yxatimiz edi. Bu ro'yxatimizning ichidan faqatgina juft sonlarni saralab oldik. Buning uchun biz mana bu filter funksiyasidan foydalandik. Endi bu yerda biz bu funksiyadan foydalanish uchun avval mana bu juftmi degan funksiyani yaratib oldik. Ana undan keyin bu funksiyani mana bu yerda chaqirib oldik. Deylik, bizga bu funksiya har doim kerak emas. Bu bir martalik funksiya edi xolos. Faqatgina mana shu yerda foydalandik bu funksiyadan. Demak, mana shunday holatlarda biz mana bu kodni o'rniga lambda funksiyasidan foydalanishimiz mumkin ekan. Lambda funksiyasini ham xuddi shunday yozamiz. Mana e'tibor bering, funksiyamiz mana bu yerda qanday qildik? Mana filter dedik va endi sonlarning ichidagi har bir sonni olyapmizda, demak, ana shu sonni qiymatini qoldig'ini hisoblayapmiz. Agar qoldig'i 0 ga teng bo'lsa, demak, lambda endi true qaytaradi. Bu xuddi yuqoridagi funksiyani o'zini, demak, mana bu funksiyani o'zini faqat lambda yordamida yozdik xolos. Mana xuddi shu yuqoridagini xuddi o'zi bir xil, faqat son bu yerda biz, demak, x o'rniga son qo'ydik. X deb qo'yishimiz ham mumkin aslida, bunday qilib x deb qo'yishimiz mumkin. Demak, x degan qiymatni qabul qiladi lambda funksiyamiz va uning qoldig'ini hisoblaydi va qoldig'i agar o'sha taqqoslaydi 0 ga teng bo'lsa, bu true qaytaradi. Aks holda false qaytaradi. Keling, yana bir marta kodimizni bajaramiz. Mana bu yerda bosamiz. Demak, o'ng tarafda ko'rib turganingiz mana bu bizning tasodifiy sonlar ro'yxatimiz. Mana bu esa o'sha tasodifiy sonlarning ichidagi juft sonlar. Buni qanday qilib topdik? Mana bu filter va lambda funksiyalari yordamida topdik. Aslida biz bu yerda faqatgina sonlar bilan emas, matnlar bilan ham ishlashimiz mumkin. Lambda yordamida bu yerda biz misol sifatida sonlarni ko'rsatyapmiz. Aslida matnlar bilan ham ishlashimiz mumkin. Mana keling, ba'zi bir misollarni ko'ramiz. Mevalar degan ro'yxatimiz ichida bir nechta meva bor. Demak, biz harf B dedik. Demak, B harfidan boshlanadigan mevalarni ajratib olmoqchimiz.
Bunu qanday qilamiz? Yana o'sha filter degan funksiyadan foydalanamiz. Filterning ichida demak biz funksiya uzatishimiz kerak edi. O'sha funksiyaning o'rniga lambda degan yangi funksiya yozyapmiz. Lambda funksiyamiz qanday ishlaydi? Meva degan bitta argument oladi va ana shu mevani tekshiradi. Starts with bu yangi metod. Biz bu metod bilan avval tanishmagan edik. Bu o'sha matnlar bilan ishlaydigan metodlardan biri. Matnlar bilan ishlaydigan va umuman o'z metodlar juda ham ko'p. Biz ularni hammasini qamrab ola olmaymiz. Shuning uchun bu metodlarni o'zingiz demak qarab o'rganishingiz tavsiya qilinadi. Mana bu yerda biz yangi metod bilan tanishyapmiz. Bu starts with degani. Bu starts with mana shu matn mana shu harf bilan boshlanadimi yoki yo'q tekshiradigan funksiya metod. Misol uchun mana bu yerda men deylik bironta ism yozaman. Husan deylikda bunday qilib starts with deb agar men mana bu yerda h desam, hozir e'tibor bering, true deyapti. Demak, men so'radim, bu Husan degan matn h bilan boshlandimi yo'qmi deb so'radim, true dedi. Agar men shu yerda bunday qilib starts with misol uchun x deganda false degan bo'lar edi. Bu yerda biz xuddi shu metoddan foydalanyapmiz. Mana bu meva, mana bu harf bilan boshlanadimi yo'qmi tekshiryapmiz. Agar shu harf bilan boshlansa, biz demak mana shu mevalarning ichidan shu mevani ajratib olib, yangi ro'yxatga, ya'ni mevalar degan mevalar B degan ro'yxatga joylamoqchimiz. Xo'p, endi kodimizni bajaradigan bo'lsak, bajaramiz. Mana bu ro'yxatimiz ichida faqatgina bitta meva bo'ldi, u ham bo'lsa, demak, banan ekan. Harfni o'zgartiraylik, misol uchun A deylik, A harfdan boshlanadigan deylik. Agar kodni bajarsak, endi mana ikkita meva chiqdi, anor va anjir. Yoki bo'lmasam, O deylik, mana bajaradigan bo'lsak, olma va o'rik chiqib keldi. Demak, mana shunday qilib biz filter funksiyasida faqatgina sonlarni emas, mana bunday matnli ro'yxatlarni ham saralab olishimiz mumkin ekan. Mana bu yerda yana bitta misol, mevalar 2 degan ro'yxat. Bu ro'yxatning ichiga biz mana bu mevalar degan ro'yxatning ichidan uzunligi, ya'ni 5 dan kichik bo'lgan mevalarni ajratib olmoqchimiz. Ya'ni uzunligi deganda biz harflar sonini nazar tutyapmiz. O'sha ichida kamida 5 ta yoki undan kam bo'lgan harfli mevalarni ajratib olmoqchimiz. Kodimizni bajaraylik, keling. Kodni bajarsak, mana olma, anor, anjir, o'rik, qovun bularni hammasi o'sha 5 ta harfdan kichik bo'lgan mevalar edi. Mana shularni ajratib oldik. Pastroqda men yana qo'shimcha bir funksiyalar berganman. Bularni biz sahifamizda kirib ko'rishingiz mumkin. Mana bu misol uchun mana bu yerda yana bitta kod yozganman. Bu kod qanday vazifa bajarishini men sizlarga bir uy vazifa sifatida qoldiraman. Ha, demak, bugun gaplashmoqchi bo'lganimiz shulardan iborat edi. Endi biz keyingi katta mavzu, ya'ni object oriented programmingga o'tishdan oldin ozgina tanaffus qilamiz. Tanaffusimizdan maqsad bir nechta orada sodda va murakkabroq loyihalar bilan shug'ullanamiz. Ya'ni endi shu paytgacha o'rgangan bilimlarimizni amaliy bir dasturlarda qo'llab ko'ramiz. Har doimgidek sahifamizga o'tsangiz, men sahifamizda demak keyingi darslardan boshlab bir nechta turli loyihalar berib boraman. Avval loyihalarni o'zini tushuntiraman, sizdan yechim kutaman, undan keyin esa men o'zimni yechimimni ham sizlarga ko'rsataman, kodlarni sahifamizga yuklayman. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr.